Hammaga salom, sizlar bilan Sardor va siz Yes UZB kanalidasiz. John Wick 4 filmi allaqachon premyera qilinishni boshlagan. Menimcha ko'pchilik filmni ko'rib ham bo'ldi, ammo men boshida bu film haqida video tayyorlamoqchi emas edim. Keyin ko'plab talablarga ko'ra spoilerli tahlil qilishga qaror qildim. Murakkab qarorlarni kuchlilargina qabul qilishadi. Bu videoda film haqidagi qiziqarli faktlarni, filmdagi asosiy voqealarni va asosiysi John Wick 5 filmi hamda bu kino olamning davomi haqida gaplashamiz. Shunday ekan, videoda spoilerlar bo'ladi. Videoni boshlashdan oldin eslatib o'taman, John Wickning oldingi 3 filmlari haqida alohida video tayyorlaganman. Ya'ni 4 filmdan oldin bo'lib o'tgan barcha voqealar haqida. Agar u filmlarni ko'rmagan bo'lsang, yoki ko'rganingizga ancha bo'lgan bo'lsa, videoni ko'rishni maslahat beraman. Hozir esa yaxshilab o'rnashib oling. Biz boshladik. Boshida men John Wick 4 filmini xuddi Matrixa 4 filmiga o'xshab, muxlislar kutgandek chiqmaydi deb o'ylagan edim. Lekin film rostdan ham kinotanqidchilar va muxlislar aytganchalik ajoyib chiqqan. Shubhasiz John Wick haqidagi filmlar orasida eng yaxshisi. Personajlar va action sahnalar ham anchagina. Film finali esa, ya'ni duel, meni ham hayratga sola oldi. Shunchaki ajoyib. Bu film har tomonlama oldingi filmlardan ustun, shu jumladan syujet borasida ham. Sizcha film haqida qanday fikrdasiz? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. Filmning raqamli versiyasi qachon chiqishi aniq emas. Odatda bunday filmlarning raqamli ko'rinishi 1-2 oyda chiqadi. Bilasiz, film deyarli 3 soat davom etadi, lekin filmning birinchi shakli 4 soatlik bo'lgan ekan. Ammo bu kinoteatrlar uchun ko'p bo'lgani sababli 3 soatgacha qisqartirishgan. Shaxsan men agar 4 soatlik versiya internetga chiqarilsa, ko'rgan bo'lar edim. Film 3 soat davom etgan bo'lsa ham, John Wick personaji film davomida atiga 103 ta gap, ya'ni 380 ta so'z aytgan ekan. Bu film uchun juda kam. Agar siz 380 ta so'zni to'xtamay gapirsangiz, taxminan 4 yoki 5 daqiqaga to'g'ri keladi. Ha, John Wick rostdan ham juda kam gap odam. Filmdagi 90% tryuklarni esa aktyor Keanu Reevesning o'zi bajargan. Filmda atiga 1 yo 2 ta jang sahnasi bo'lsa ham mayli edi, lekin film boshidan oxirigacha jang sahnalaridan iborat. Yana bu sahnalarni necha marta qaytadan suratga olishgan bo'lsa, deyarli 60 yosh bo'lgan Keanu Reeves esa 90% tryuklarni o'zi bajargan. Aktyorga shunchaki respekt. Bilasiz, John Wickning asosiy quroli bu uning o'q o'tkazmaydigan kostyumi. Bu kostyumni bloger-injenerlar haqiqiy hayotda ham yaratishdi. Ular branjiletlarda ishlatiladigan toladan foydalanib, kostyum ichiga moslab tikishganidan so'ng uni sinab ham ko'rishdi. Tajriba natijasi esa ijobiy. Kostyum 9 mm pistoletdan tortib 45 kalibrli revolvergacha chidab bera oldi. Lekin drabavik o'qlarining mayda parchalari kostyumni teshib o'ta oldi. Kostyum o'q o'tkazmagan bo'lsa-da, uni kiygan odam omon qolishi juda qiyin. Chunki o'qning zarbiga odam suyagi chiday olmaydi. Bundan tashqari kostyum anchagina og'ir va issiq, lekin harakat qilishga xalaqit bermaydi. Shunday bo'lsa ham hayratlanarli natija. Filmda ko'plab mashhur aktyorlar qatnashdi, lekin ko'pchilik Scott Atkinsni tanishmabdi. Eslasangiz, John Wick oilasiga qo'shilish uchun bir topshiriqqa boradi va u yerda qart o'ynaydi. Aynan o'sha joydagi tilla tishli baqaloq rolini Scott Atkins ijro etgan. Ha, uni yaxshigina grim qilishibdi, lekin shunday bo'lsa ham aktyor o'zining jang qilish mahoratini ko'rsata oldi. Yana ko'pchilikka it yetaklagan yangi personaj qiziqish uyg'otdi. Uning oti esa Janob Hechkim. San hechkimsan. Tushunding? Hechkim.
Bir qarashda bu personaj filmda ortiqchadek ko'rinadi. Rostdan ham u filmda qatnashmaganida deyarli hech nima o'zgarmas edi. Menimcha u faqat Markizga John Wick qayerda ekanini topib berish uchungina filmga qo'shilmagan. O'ylashimcha bu personaj kino olamining boshqa proyektlarda qatnashadi yoki o'zining shaxsiy proyektiga ega bo'ladi. Shaxsan menga bu personaj yoqdi va u haqidagi filmni albatta ko'rgan bo'lar edim. Sizcha janob hech kim haqida qanday fikrdasiz? Endi esa asosiy savol. John Wick rostdan ham vafot etdimi? Men o'ylashimcha unday emas. Birinchidan uning yaqqol vafotini ham, dafn marosimini ham ko'rsatishgani yo'q. Yana u juda og'ir yaralanmagan ham edi. Winston va Bowlerning suhbati ham John Wick vafot etmaganiga ishora qildi. Ya'ni ular qabr oldida turishganida Bowler, "Nima deb o'ylaysan? U jannatga tushdimi yoki dozoqgami?" deganida Winston, "Kim biladi?" deb javob berdi. Bowler esa hammasini tushundi. Ya'ni John Wick hamma uni o'lgan deb o'ylashini xohlagan. To'g'ri, boshqaruv klani uni barcha ayblovlardan ozod qildi, lekin baribir uni tinch qo'yishmas edi. Yana bundan tashqari John Wickda boshqa dushmanlari ham ko'p. Tinch yashashi uchun esa o'zini o'lgan qilib ko'rsatish juda yaxshi yo'l. Film prodyuseri esa John Wick 5 filmi chiqishini tasdiqladi, faqat tez orada emas. Ya'ni bu kino olam haqida boshqa bir nechta proyektlar chiqqanidan so'ng. Lekin John Wickni biz o'zining 5-chi filmi chiqishidan oldin ko'rishimiz mumkin. Chunki aktyor Keanu Reeves Ballerina filmida qatnashishini aytdi. Menimcha oddiy kameoda bo'lsa kerak. Endi bu yog'i marketing, ya'ni John Wick qatnashadi degani film reytingi oshadi va ko'plab odamlar ko'radi degani. Eslatib o'taman, Ballerina filmida Anna de Armas bosh rolda bo'ladi. Uning qahramoni esa oila a'zolarining qotilini izlaydi. Film premyerasi 2024-yilning bahorida yoki yozida bo'ladi. Yosh Winston haqidagi Continental seriali esa 2023-yilning kuzida chiqariladi. Xabarlarga ko'ra, John Wick kino olamiga kiruvchi yana bitta film suratga olinar ekan. Balki u filmga John Wick 4 filmining titrlardan keyingi sahnasida belgi qoldirishgandir. Ammo bu aniq emas. Titrlardan keyingi sahnada Kane qizining oldiga borayotganda Simadzuning qizi qasos olish uchun keldi. Lekin bizga voqea nima bilan tugaganini ko'rsatishmadi. Bizda ikkita variant bor. Birinchisi, Kane vafot etadi. Shunda qilgan ishlari uchun javob bergan bo'ladi. Lekin u tajribali jangchi, uni o'ldirmoqchi bo'lishganlarni bemalol seza oladi. Agar shunday bo'lsa, yangi film Kane haqida bo'lishi mumkin. Balki u Simadzuning qizi Akiraga ustozlik ham qilar. Nima bo'lgan taqdirda ham bu kino olam haqida yana proyektlar chiqishi yaxshi albatta. Xulosa qiladigan bo'lsam, film juda zo'r. 3 soat qanday o'tganini sezmay qoldim. Shubhasiz, bu yilda ko'rgan eng yaxshi filmlarimdan biri. Aktyorlar ro'yxatiga va ijrolariga ham gap bo'lishi mumkin emas. Bunday filmlar ko'payishiga va John Wick kino olami yanada kengayishiga umid qilib qolamiz. Sizcha film haqida qanday fikrdasiz? Sizningcha bu kino olamining kelajagi bormi? Javoblaringizni albatta kommentariyada yozib qoldiring. Video yoqqan bo'lsa, likelaringizni ayamang. Asosiysi, kanalga a'zo bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Yangi videolarda ko'rishguncha.